Assalomu alaykum. Bugun обзор imizda спецсетка larimiz и ularga narx navolari bilan qo'ldan kelgancha tanishtirib o'tib ketamiz. Oldindan narx navolarini aytib o'tib ketamiz. Uchinchi qator цеп i bilan narxi 16,5 million so'm. Uchinchi qator цеп siz narxi 15 million so'mdan, akalar. Xo'p, original bo'lgan спецсетка larimiz Xitoyda ishlab chiqarilgan Reaper firma. Bu original firma, Reaperni o'zi original firma bo'ladi, akalar, ko'rishingiz mumkin. Ikkita parrakli, yonida pichog'i bor variantda bo'ladi. Bitta parragi yupqa, ingichkaroq parrak bo'ladi, tepadagi parragi yirik parrakdan bo'ladi. 120 bo'ladi, akalar, ko'rishingiz mumkin. Uchinchi qator цеп lari bilan jihozlanib turibdi. Bu uchinchi qator цеп lari 220 dan baland bo'lgan o'tlarni bemalol o'rish uchun qo'yilgan bo'ladi. 220 dan tepasini mana shu uchinchi qatori bilan o'rsangiz qulay bo'ladi. Man bunimiz 220 gacha bo'lgan o'tlarni bemalol o'rib beradi, uchinchi qator цеп siz. Xo'p, bu спецсетка miz o'zini original широкий ballonlar bilan jihozlangan bo'ladi, без камер bo'ladi. Motorlariga keladigan bo'lsak, 9 ot kuchli 177 model motor turadi. Baklari 5 litr benzin oladi. Воздух filtrlari масляный воздух filtr bo'ladi, akalar. Motordan korobkaga harakat через ремень orqali bo'ladi, akalar. Turgan joyida 360 gradusga buriladi. Satelitli bo'ladi. Bu gidravlika emas. Ayrim bir sotuvchilar gidravlika deb sotishadi. Bu gidravlika bularda bo'lmaydi. Hammasi satelitli, шестерня ni ajratgan hisobiga, bitta tomonni шестерня sini ajratgan hisobiga 360 gradusga buriladi. Скорость larga keladigan bo'lsak, скорость lari ikkita скорость li bo'ladi. Oldiga ikkita скорость, orqaga bitta скорость bo'ladi. Bu yerda narxi 16,5 million so'm, bunimizni narxi 15 million so'm. Viloyatlarda narxlari farq qiladi, ozmoz 300 ming, 400 ming farq qilishi mumkin. Sabab yo'l kirasi boshqa yog'i bo'lgani uchun farq qiladi. Bu Toshkent narxlari aytilyapti. Bunga ham bemalol, misol uchun, bugun oladigan bo'lsangiz, спецсетка ni bizdan xarid qilib olganingizdan keyin ertaga bemalol uchinchi qator цеп ham qo'ysangiz ham bo'ladi. Hammasida qo'ysa bo'ladigan variantda qilib qo'yibmiz. Ertaga hozir жатка sini olasiz, keyin uchinchi qator цеп ini qo'yib ishlataverasiz. Ha, kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz, arzon narxlarda qilib beramiz. Bu yerda 1,5 metrlik спецсетка larimiz ham bor. 1,5 metr, faqat oldi tomoni жатка si 1,5 metrlik bo'ladi buni. Boshqa korobka taraflama 1,20 bilan bir xil bo'ladi. Sholi, bug'doy, makka, jo'xori, beda, shunga o'xshash narsalarni o'rsangiz ham bo'ladi. Faqat yotmagan, tikka turganini o'rsa bo'ladi bu жатка larimizda. Yotgan narsa bo'lsa, o'ra olmaydi, akalar. Bu 1,5 metrligimiz ham narxi 15 million so'm. Bunda vertikal pichog'i bo'lmaydi. Xohlovchilar uchun ikkita parrakli qilib beramiz. Xohlovchilar kimga bitta parrakli kerak bo'ladigan bo'lsa, bitta parrakli ham qilib beraveramiz, muammosi yo'q. Склад imiz Toshkentda, Sobir Rahim, Do'mbrobodda. Telefon nomerlarimiz 93lik 136 66 66, 94lik 140 08 08.